Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen. Ve in şi'te cealta lehezne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem din kardeşlerimiz, sizler bilen birgelikte alıp barayatkenimiz, Bahtiyar Saadetli Aile Türkümüdeki sohbetlerimizle yine devam ettirişimizden gayette memnunuz. Bunun için Allah-u Teala'ya hamdü senalarımız olsun. Ve bu sohbetlerimizde belçelerimizde menfaatli kılıp ailelerimiz bahtiyar buluşunu nasip etsin. Bugün sohbetlerimizde münasip gelin, münasip kuyov, kandey tellenişi, kandey sifatlerge ege buluşu bizi dinimiz boyunca kürsetirgerliğine sohbetleşip otken edik. Hani indi münasip gelinin sifatlarını bilib bo'lganidan so'ng, munosib kuyov qanday bo'lishini bilib bo'lganidan so'ng, ana o'sha munosib shaxsni izlash, muayyan bir shaxsga to'xtash, ixtiyor qilish navbati keladi. Mana shu savol ko'ndirang bo'lganda, odatda oilalarda bir oz kelishmovchiliklar ham chiqish tajribada körülüp kelgan. Oşa münasip kelin ya ki kuyovunu ata ana tenleydi mi? Ya ki kelillik ya ve kuyovlikke namuzat bulgen yaşlar tenleydi mi? Degen savar. Ana oşa münasebet bilen bazı ailelerde kelişim okçilikten çıkışı tecrübede körülüp dururgen nersedir. Bazı bir haletlerde ata analar kelinini ya ki kuyovunu biz tanlaymiz. Biz bu balamızını tuğup bakkanımız. Bunga nima kerakligini yaxshi bilamiz. Shuning uchun balani bu yerdagi fikri biz uchun hisobga o'tmaydi degan ma'nodagi gaplarni aytishadi. Mabodo ana shu holatda bolalar norozilik bildiradigan bo'lsalar qattiq demak choralar ko'rishga har xil tahdidlar qilishga o'tish holatlari ham bor. Ba'zi holatlarda esa farzandlar men o'zim oila qurganimdan keyin umr yo'ldoshimni men tanlashim kerak. U bilan yashaydigan shaxs menman-ku degan xayol bilan ular ham demak o'zlarini gapini o'tkazishga harakat qiladi. O'zini erkini saqlashni turli uslublar bilan himoya qilishga o'tadi. Natijada shikoyatlar boshlanadi. Ba'zi bir ota-onalar norozi bo'lishib, men balamni tug'ib boqqan bo'lsam ham, voyaga yetkazgan bo'lsam ham, endi mana kelib o'z boshimchalik qilyapti. O'zini topgani bilan oila qurmoqchi. Mani gapimga quloq solmayapti. Yoki palonchi bilan oila qurib opti, men sharmanda oldim, eri yurtga nima deyman, qarindoshlarni ko'ziga qandoq qarayman kabi shikoyatlar ko'payadi. Shu bilan birga haligi janjal orasida agar men aytgan odam bilan oila qurmasang seni oq qilaman, uyimdan haydayman, ko'zimga ko'rinmaysan, palon bo'ladi, piston bo'ladi degan tahdidlar ham bor. İkinci taraftan farzandlarning shikoyati bo'ladi. Ota-onam meni o'zim yoqtirmagan shaxs bilan oila qurishga majbur qilmoqda. Uni unisi bor, bunisi bor. Umuman menga ko'nglimga hech o'tirmaydi. Umr bo'yi badbaxt bo'lib o'tamanmi? Oilani baxtidan, nashidasidan surmaymanmi? Agar shunaqa qiladigan bo'lsa, palonchi bilan birga qochib ketmoqchiman. Shariatda bunga qanday qaraladi kabi savollar berishdan boshlanadi. Demak bir muammo paydo bo'ldi.
buni yetish kerak. Bizning hayotimizdagi har bir muammo, jumladan oila bo'yicha bo'ladigan muammolarning ham yechimi Allohning mukammal dini Islomdan topiladi. Ana mana shu ko'ndalang bo'lgan savolga javob axtarish, muammoni hal qilish yo'lini axtarish dini ta'limotlarimizda borligini bilib olishimiz va sundan demak axtarishimiz kerak bo'ladi. Agar dini kitoblarimizda nikoh bobidagi, umr yo'ldoshini tanlash bobidagi, mana shu oila qurish paytidagi kelin kuyov tanlash bobida kimni ixtiyori bor haqidagi boblarga qaraydigan bo'lsak, bu muammo nihoyatda oson yechiladi. Avvalo bu gap hozirgi zamonningina gapi emas, qadimda ham borligini yaxshi eslab qolishimiz kerak. Barcha hadis kitoblarimizda, oila to'g'risidagi boblarda, oilaga bag'ishlangan kitoblarda bu haqida misollar, o'rnaklar, rivoyatlar, hadislar bor. Eng mashhurlaridan birini men hozir aytib o'tmoqchiman. Rasul akram alayhissalotu vasallamning xonadonlariga Xanso ismli qiz kirib kelib shikoyat qildi. Otam meni amakimni o'g'liga majburlab turmushga bermoqchi. Bu bilan ular o'z pastliklarini ko'tarmoqchilar, dedi qiz. Bu shikoyatni eshitgandan so'ng Rasul akram alayhissalotu vasallamning azvoji mutahharatlari onalarimiz sen kutib turgan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem keseler o'zing arzingni aytasan deyişdi. Uzatı ve barakat vaxtı saat gelip kelganlari de kız yana şikayetini tekrarladı. Atam beni mecburlab amakimning oğluga turmuşga bermoqchi. Bu bilan ular o'z pastliklarini ko'tarmoqchilar dedi. Qizning bu bilan ular o'z pastliklarini ko'tarmoqchilar degan so'zining ma'nosi shuki, mazkura qiz olima, fozila, husn jamol egasi, tadbirkor, har bir oilani orzu qilgan keliniga bo'ladigan sifatlar bor, jamiyatni og'ziga tushgan mashhur qiz ekan. Jamiyatda qaysi baxtli oila bu qizni kelin qilar ekan degan demak gap bilan hamma kutib turgan bir payt ekan. Amakini o'g'li esa ko'rimsiz, unaqa bir shuhrat topmagan, jamiyatda obro qozonmagan yigit ekan. Oilada maslahat bo'lib, shu qizni bu yigitga nikohlab qo'ysak, qarindosh oilani obro'si ham jamiyatda ko'tariladi degan maqsad ko'zda tutilgan ekan. Qiz shuni aytmoqchi bo'lgan. Ana Rasul akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga muammo ko'ndalang qilindi. Bir qizni otasi majburlab, demak amakisini o'g'liga turmushga bermoqchi. Qiz norozi. O'zini haqqini so'rab keldi. Bunday paytda shariatning hukmi nima bo'ladi? Ana shariatning hukmi mana shu savolga Rasul akram alayhissalotu vasallamdan chiqadigan javob bo'ladi. Uzatı ve barakat aleyhissalatü vesselam bu savağının cevabına kıska londa cevap verdiler. Hak seninki. Atayına aitkenini kılsan yakışık oladı. Ana cevap şu. Demek balagatki yetken yigit kızlarını umur yoldaşını telleş hakkı var. Cümleden ana şu savağın sorup gelen kız Hansani ha. Şu bilen birge otasini, onasini aytganini qilsa yaxshi bo'ladi. Nima uchun? Chunki endigina voyaga yetgan yosh yigit-qizlar oilaviy hayot to'g'risida ilmga, yetarlik tajribaga ega emaslar. O'zlariga holicha qo'yib qo'yilsa, adashishlari, noto'g'ri tanlov qilib qo'yishlari ehtimoli kuchli. Ota-onalar esa tajriba ko'rgan, oila qurgan shu bolalarni tug'ib o'stirgan va ko'p oilaviy muammolarni yechib kelgan shaxslar. Ota-onalar bolalariga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Shuning uchun maslahat ko'rib ish tutilsa yaxshi.
Bolalar o'z boshimcha ota-onadan so'ramay yoki ularni norozi qilib oila qurib olishlari albatta yaxshi bo'lmaydi. Fiqhiy mazhablarimizning to'rttalaridan uchtasida valiyul amr, ya'ni ishboshi ota yoki uni o'rnini bosuvchi kishining roziligisiz tuzilgan nikoh bo'lmaydi degan qarorni qabul qilishgan. Hanafi mazhabida balog'atga yetgan kishilarni o'z ixtiyorlari bilan tuzgan nikohlari nikoh o'rniga o'tadi, lekin baribir ota-onaning noroziligi, ota-onaning ko'ngilsizligi gunoh shaklida qolaveradi. Buni o'rniga o'sha norozi qilmasdan kelishib, ota-onaning ruxsatini olib, ota-ona bilan maslahatlashib, umr yo'ldoshini tanlansa, oila qurilsa go'zal bo'ladi. Shu bilan bir vaqtni o'zida ota-onalarga ko'riladigan tavsiya bolalarini, o'g'il qizlarini majburlab oila qurishga, demak, o'tmaslik. Xohlasang ham shu, xohlamasang ham shu, sen kim bo'lsan, mana aytganim bo'ladi deyish, urush, so'kish, kaltaklash, majbur qilish mutlaqo mumkin emas. Hadis-i shariflarda doim aytilgan: "As-sayyibu tusta'maru والبكرو تستأذنو وإذنها سكوتها". Endi ko'proq qiz bolalarga bo'lganligi uchun gapni shunga aytilgan, lekin o'g'illar ham shuni ichiga kiradi. Agar oila qurilgan shaxs bo'lsa, undan demak maslahat qilib o'zi bilan gaplashiladi. Chunki oila qurib chiqqan odam bemalol oila to'g'risida, umr yo'ldoshini yangitdan tanlash to'g'risida tortinmasdan gaplashish imkoni bor. Shuning uchun u o'zi ochib oydin aytsin, muhokama qilsin, mulohazasini bildirsin. Bikr qizlar esa ota-onalari o'zlarining katta kishilar bilan oila qurish, kelin yoki kuyov tanlash, uni sifatlari boshqalar to'g'risida o'tirib gaplashishdan nihoyatda sharm qilishadi, uyalishadi, gapirisha olmaydi. Shuning uchun ulardan izn so'raladi deyiladi. Bikr qizni sukut saqlashi ham izn alomati bo'ladi deyilgan. Yani ki falancıdan şunday gap bo'lyapti, sen nima deysan desa, qiz indamay o'tiraversa, roziligini alomati bo'ladi. Yo'q, bo'lmaydi, rozi emasman degan gaplarni aytsa, yoki shu norozilikka alomat bo'lgan hatto harakatlarni qilsa, unda majburlash kerak emas bo'ladi. Mana shu borada hamma narsalar kabi Rasul akram alayhissalotu vasallamning o'zlari siz bilan bizga namuna. Hadis kitoblarimizda keltirilgan rivoyat qilingan hadislarda aytilishicha Rasul akram alayhissalotu vasallamning qizlaridan birortalariga sovchi keladigan bo'lsa, Rasululloh qizlarini o'zlaridan so'rar ekanlar. Bu vaqtlarda xonalar ko'p bo'lmaganligi uchun qizlar turadigan xonaning qismiga parda to'silib qo'yilar ekan. O'sha parda orqasida ular demak kiyim almashtirishi bormi, boshqa o'zlarini hojati tushgan ishlarini qilib o'tirishlarini ham o'sha yerda o'tirishar ekan. Sovchi kelganda Rasul akram alayhissalotu vasallam kirib o'sha qizlar ichida o'tirgan pardani oldiga borib, falonchi qizim, seni pistonchi eslamoqda deydilar ekanlar. Boshqa gap emas, eslamoqda. Kelinlikka so'ramoqda, sovchi bo'lib kelibdi yoki boshqa gap emas. Shunda qiz rozi bo'lsa indamay o'tirar ekan, shundan Rasululloh tushundirar ekan, rozi ekanda. Rozi bo'lmasa, o'sha o'tirgan joyida pardani chertib qimirlatib qo'yar ekan qo'lini uchi bilan. Pardani qimirlatgani yo'q degani ekan, chiqib Rasul akram alayhissalotu vasallam sovchilarga uzr aytar ekanlar. Ana yuksak madaniyat, oliy maqom bir odob, ota bilan bolani bu boradagi qilayotgan muomalasini go'zalligi, chiroyli bir demak holat bilan umr yo'ldoshini tanlashni yo'lga qo'yish. Birorta ortiqcha so'z yo'q, qo'pol so'z yo'q. Hammasi shirinlik bilan, osoyishtalik bilan. Qiz indamasa bo'ldi. Yo'q, pardani qimlatib qo'ysa yo'q degani shu bilan ish bitdi. Ana mana shunday tarzda ota-onalar va bolalar hamjihatlik bilan, hammalari, ular ham, bular ham,
dinimizin talimatlarını okup algan, okup algan, bilip algan bolsalar, bana şu yol bilen işe nihayette asanlık bilen keçedi. Umur savdası bolgan nikah demek marasımı da, nikah muamelesi de, umur yoldaşını terleş hem, ana şimdilik yakşı neticeli bir halette yüzüne çıkadı. Allah subhanahu ve ta'ala berçe mumun musulman bandalarına, yaş yigit kızlarımızga, umur yoldaşlarını telleşte, rüştü hidayetini versin, doğru telleşini yüzüne çıkışını nasip kılsın, hemmelerini, bahtiyar buluşunu özü teminlegen bulsun. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu.